Qur'onda ko'pxotinlilik, ijtimoiy adolat mexanizmi. Qur'onda ko'pxotinlilik mavzusi aksariyat hollarda tarixiy va ijtimoiy kontekstdan uzib olingan holda o'qiladi. Natijada u jinsiy ruxsat yoki shaxsiy xohish masalasi sifatida talqin qilinadi. Aslida esa Qur'on bu masalaga mutlaqo boshqa mantiq bilan yondashadi. Qur'onda ko'pxotinlilik mustaqil hukm yoki ideal oila modeli sifatida emas, balki muayyan ijtimoiy inqiroz sharoitida berilgan shartli ruxsat sifatida keladi. Niso surasining 3-oyati ayollar soni bilan emas, yetimlar masalasi bilan boshlanadi. Agar yetimlarga adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz, o'zingizga yoqqan ayollardan 2tami, 3tami, 4tami nikohlab oling. Agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz, bittani oling yoki qo'lingizda mulk bo'lganlar bilan kifoyalaning. Mana shu jabr qilmasligingizga yaqinroqdir. Yetimlar mavzusi sharh emas, balki shartdir. Oyatning davomi aynan shu shartga bog'langan. Demak, bu yerdagi nikoh haqida kelgan ruxsat yetimlarga adolat bilan uzviy bog'liq va bu ruxsatning sharti yetimlarga adolat qilmoqlikdir. Qur'onda yatama atamasi, ya'ni yetim so'zi faqat bolalarni anglatmaydi. U bevalarni, bolali bevalarni va nikoh yoshidagi himoyasiz qolgan qizlarni ham o'z ichiga oladi. Buni Niso surasining 127-oyati ochiq tasdiqlaydi. Sendan ayollar haqida fatvo so'raydilar. Ayt, ular haqida Alloh sizga fatvo beradi. Kitobda sizlarga o'qilayotgan narsalar ham ayollardan bo'lgan yetimlar haqida. Siz ularga farz qilinganini bermaysiz va ularni nikohlamoqchi bo'lasiz. Hamda zaif bolalar haqida va yetimlarga adolat bilan turishingiz haqida. Qanday yaxshilik qilsangiz, albatta Alloh uni bilguvchidir. Demak, bu oyatdagi yatama an-nisa lafzi gap faqat bolalar haqida emas, balki ijtimoiy jihatdan zaif qolgan qatlam haqida ketyapti. Niso surasining 3-oyatida ko'pxotinli nikohga ruxsat jinsiy ehtiyojni qondirish vositasida sifatida kelmagan. Shaxsiy xohishni qonuniylashtirish maqsadida ham kelmagan. U ijtimoiy himoya mexanizmi sifatida tilga olingan. Bu oyatda nikoh orqali yetim qizlarning haqqi poymol qilinmasligi, bevalarning sharafi va mol mulki himoya qilinishi, jamiyatda zaif qatlamga nisbatan zulmning oldi olinishi ko'zda tutilgan.
oyatda kelgan agar adolat qilolmasangiz bitta degan jumlasidagi adolat hissiy yoki romantik tenglikni anglatmaydi. Chunki Qur'onning o'zi Niso surasining 129-oyatida ayollar o'rtasida mutlaq hissiy adolat mumkin emasligini aytadi. Shu sababli yuqoridagi suradagi agar adolat qilolmasangiz bitta degan jumla adolat hissiy yoki romantik tenglikni anglatmaydi. Agar anglatganida edi, bu Niso 129-oyatiga zid kelgan bo'lardi. Chunki Niso 129-oyat ayollar o'rtasida mutlaq hissiy adolat mumkin emasligini aytadi. Agar rosa harakat qilsangiz ham xotinlar o'rtasida adolatli bo'la olmassizlar. Bir yo'la moyil bo'lib ketib, ba'zisini muallaqqa o'xshatib qo'ymang. Agar isloh va taqvo qilsangiz, albatta Alloh mag'firatli va rahimli zotdir. Niso 129. Demak, Niso surasining 3-oyatida talab qilinayotgan adolat bevalarning, bolali bevalarning va nikoh yoshidagi himoyasiz yetim qolgan qizlarning haq-huquqi, ta'minoti va himoyasidir. Usulga ko'ra hukm o'z illati bilan bog'liq bo'ladi. Illat bor joyda hukm faol, illat yo'q joyda esa hukm muallaq, ya'ni amal qilib bo'lmaydigan holatga o'tadi. Niso surasining 3-oyatida illat ochiq aytilgan. U yetimlar haqida adolat qilolmaslik xavfidir. Agar jamiyatda yetimlar davlat va jamoa tomonidan himoyalansa, bevalar iqtisodiy kafolatga ega bo'lsa va nikoh orqali mol-mulkka zulm qilish xavfi yo'q bo'lsa, unda oyatdagi illat mavjud emas. Demak, ko'p xotinlilik ruxsati ham faol holatda emas, ya'ni bu hukm amal qilmaydi. Bu hukmni bekor qilish emas, balki uni o'z illatiga qaytarishdir. Bir narsaning sodir bo'lishi uchun belgilangan shart amalga oshmagan holda u narsani amalga oshirish ham o'z-o'zidan tushadi. Bu mantiq payg'ambar sallallohu alayhi va sallam amaliyotida ham ochiq ko'rinadi. Sahih manbalarda kelishiga ko'ra, Ali ibn Abu Talib alayhissalom Fatima onamiz tirik paytida boshqa ayolga uylanmoqchi bo'lganida Rasululloh bunga rozi bo'lmagan. U zot men ruxsat bermayman deb 3 marta takrorlagan va faqat Fatimani taloq qilgan taqdirdagina boshqa nikoh mumkinligini aytgan. Sabab sifatida esa Fatima mening bir bo'lagimdir. Uni ozorlagan narsa meni ozorlaydi degan. Sahih Buxoriy, Kitob an-Nikoh 5230-hadis. Bu Sahih Muslimda ham 2449-hadisda keltirilgan. Bu hadisda fiqhiy ma'noda harom qilindi degan hukm yo'q. Lekin
amaliy ruxsat berilmagan. Bu esa ko'p xotinlilik mutlaq huquq emasligini, hatto shar'an mumkin bo'lgan holat va adolat va ozor sabab rad etilishi mumkinligini ko'rsatadi. Shu bilan Qur'on va sunnat bir nuqtada uchrashadi. Ko'p xotinlilik erkakning shaxsiy xohishi uchun berilgan ochiq ruxsat emas. U muayyan ijtimoiy mas'uliyat, adolat va zaif qatlam manfaati bilan qattiq bog'langan shartli mexanizmdir. Qur'onda ko'p xotinlilik farz qilinmagan, sunnat sifatida targ'ib etilmagan va aslo ideal oila modeli sifatida ko'rsatilmagan. Mavzu oyatlar ijtimoiy inqiroz sharoitida yetimlar va himoyasiz ayollar huquqini saqlash uchun berilgan shartli ruxsatdir. Qur'on oyatlarining markazida erkaklarga jinsiy hirslarni qondirishlari uchun bahona topib berish emas, jamiyatda yetimlar va qarovsiz qolgan tabaqaga ijtimoiy adolat va mas'uliyat turadi.